Assalomu alaykum qo'y qo'zi qo'chqor ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Mana bunaqangi toza Hisori qo'zi qo'chqorni yemga tayyor variantdan rahmatli chiqaring degan aka ukalarga maxsus video bo'ladi akalar. Bugun hafta kuniga yakshanba akalar, dam olish kuni sizlarga maroqli bo'lsin deya yangi qo'zlarimiz, yangi partiya qo'zlarimiz kelgan videoni boshlaymiz akalar. Xo'p, подписка bo'lib bittadan like bosishni unutmanglar akalar. Подписка bo'lib qo'ying обязательно. Xudo xolasa akalar, qo'zini go'zallarini chiqarishda davom etamiz. Xo'p, bu yerda soni 15 ta akalar. Toza Hisori qo'zlar, oyoq qo'llari, gazlari, uzun dumbalari, go'zallaridan akalar. 6-7 oylik atrofida. Kam 6 oylik, 6 oylikdan o'tgan, oldin to's. Xudo xolasa qo'zini tiniqlariga. Olasiz, xudo xolasa shunday olib baraka topaverasiz inshaalloh akalar. Olib shunday yemga bemalol tashlayverasiz. Oz-ozdan berasiz hozircha, lekin bemalol shunday olib bosaverasiz keyin. Bir oyda o'tkazib olsangiz bo'ldi. Ag'a yana yemni ayamasdan beraverasiz. Yemga tayyor variant akalar inshaalloh. Olib uzun-uzundan boqaman degan aka uka do'st birodarlarga jo'natib qo'yaverasizlar. Akalar, qo'zlarimiz 6-7 oylik atrofida, bo'ylari ham 70 plus, yedishlari haqiqiy классный lari kelgan inshaalloh. Mana akalar, qo'zini qarang. Birorta bunaqa mayda chidasi yo'q. Xudo xolasa olib boqasiz, baraka topasiz inshaalloh. Xo'p, bular narxi akalar bo'ladigan joyi 3,5, 32, 33 narxi yo'q. 3 million so'mdan akalar, dastlabki xizmati Buxorogacha ketdi. Toshkent, vodiy bo'ylab, Samarqand, umuman o'ylamay aloqa chiqaverasizlar akalar. Qo'zlarni oldini ham qarang, oldini. Uzunliklari hamma tomonlama akalar, xudo xolasa o'zini liderlari kelgan. Inshaalloh aloqa chiqasizlar akalar, dastlabki xizmatidan boshqasidan o'ylanadigan joyi yo'q. Sog'liklari hamma yo'g'i joyida qo'zlar yetib kelgan inshaalloh. Oh.